Jiyan berdi. Shu jamoatni duosini olib beringki, jamoat duo qilsa. Debdilar, keyin o'zim quloqiga azon aytsam bo'ladimi? Debdilar. Endi birodarlar, chimchiq so'ysa qassob so'ysin degan. Bu naql. Lekin buni aqliy tomoni bor. Xo'p, qisqaroq aytamiz. Biz ko'rganimiz va eshitganimiz. Ustozlardan ham shu tarzda ko'rganmiz. Ustozlar, o'g'ildir, qizdir, Alloh bergan farzand tug'ilganida kindagi tushsin, 3 kungacha tushadi yoki 5 kungacha tushadi yoki 7 kungacha tushadi derdi. Xo'p, tushdi. Tushganidan keyin yuntirilar ekan. Yuntirayotganda tuproq solar ekan. Suvga ozgina tuproq. Tuproqni solayotganda Oyatal Kursiy o'qir ekan. Oyatal Kursiy o'qilgan haliga tuproq solingan suvga cho'miltirib bo'lgandan keyin azon aytilar ekan. Azon aytilishi endi uni beshikda yotgan holatida, yurgayda yotgan holatida qilishni ham durust degan. Lekin biz ustozlardan ko'rganimiz, biz bilganimiz. Qaytadan aytamiz, bu biz ustozlardan ko'rganimiz, eshitganimiz. Ular aytishar ediki, ko'rsatib berishgan ediki, joy namozni tepasiga chiqadi. Bir odam chaqaloqni o'ng qulog'ini azon aytayotgan odamga qaratib tutib turadi degan. Azon aytiladi sekinlik bilan. Chap qulog'ini tutib turadi, takbir aytiladi sekinlik bilan. Undan keyin o'sha chaqaloqni haqqiga duo qilinadi. Iymonlarini bergin, vaqtlarini bergin, umrlariga, rizqlariga barakot bergin deb duo qilinadi. Ketidan misol faraz uchun aytamiz, misol tarzda aytamiz. Sizni ismingiz Abdullohdir. Otangizni oti Ahmaddir. Bobongizni oti Muhammaddir. Bobongizni ismi Ubaydullohdir. Bobongizni ismi Ibodullohdir. Bobongizni ismi Faydullohdir. Bobongizni ismi Xayrullohdir. Siz dini islomdasiz. Shetda ulamo aytganki, 7 ta bobosini nomini aytsa savobi ulug' bo'ladi degan. Bitta shetda kerak. Bitta shetda kerak. Lekin muhim joyda kerak. Sizni otingiz falonchidir, bobongiz falonchidir, siz dini islomdasizdursiz. Mana shuni azon aytdi der ekan. Buni boshqacha uslublari ham bor. Agar shuni bilsangiz, shuni qila olsangiz, aytishingiz mumkin. Vallohu alam bisavob. To'g'rixonaga kirib ketyapti, azon aytaman deb. Tepasiga yozib qo'ygandir, to'g'rixonada o'qimadingmi? Kirib ketaveraman deydi. Rahmat ishlamaganingga, rahmat shunga ham deb qo'ydik. Bu o'ylamaydimi? Etta to'lg'oq tutayotgan, boshqa qilayotgan, boshqa holat, haliga aytilayotgan holatlar betta ko'rinmaydi-ku. Odam shoshmasligi kerak. Albatta maslahat qilgani yaxshi. Yaxshi qilibsiz maslahat qilib, yaxshi qilibsiz so'rab.